haqiqatga bo'ldi pir. Qo'l ishda haqda ko'ngil bo'lsin deb berdi tahsil. Amal qilsa gar inson, yuksalur unda iymon. Ziyo taratgan shahar, asl sharif mo'tabar. Buxoro dovrug'i chin, qubbatul islomi din. Bor bag'ri kenglik, totuvlik, yalpi tenglik. Qo'shni bo'lib turdi din, yashagan ahil sokin. Rivoj topib muloqot, shundan fayzu barokat. Sayyidlar qo'ygan qadam, Hakim at-Termiziy ham kitob ayladi bino. Ul xotamul avliyo, manbadir haqiqatga, yo'g'rilgan ma'rifatga. Termiziy Abu Iso, muhaddis buyuk siymo. Kezdi Xuroson Iroq, Hijoz u Shom ko'p Iroq. Ilmda bo'lib oftob, tuzdi sahih bir kitob. Pul sunani Termiziy, qalblarda hanuz izi